Osa tuban berasiz aka? Oldingi yo'l qo'yib beraman. Aka, bir 4000 pulli bolalarga 3000, 3500 variant qilib berasizmi? Variant ham qilib beraman. Variant ham qilib beringlar 5-6 oyga. Kami. Xo'p bo'ladi. Aka, telefon raqamlaringiz? Xudo olsa, ustasini olib kelib tekshirtiradigan bo'lsa, tovib oladigan bo'lsa, uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi-a? Kelishilgan narxdan 200 dollar deb berasiz. 3000 tevroqdanmi? Xo'p bo'ladi. Aka, kechirim bo'lsa, bo'lmasa 2000 pulli bolalarga bir 2 oyga yo'l qo'yib bering, kechirim bo'lsa. Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. Mana bugun bozor, Namangan mashina bozorida yuribmiz Damazlar qatorida. Ushbu videorolikimizda Damaz yangilarini ko'rib o'tasiz. Bundan keyingi ikkinchi qismimizda xudo xolasa Damazni ikkinchi birinchi fiskalarini ko'rib o'tasiz. Sizlarni aka xudo xolasa xizmatlaringizdamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bizlarni arzonlardan, dehqonlardan va sifatlilarini ko'rib borasiz xudo xolasa. Bo'lmasa videorolikimizni boshladik. Metamiz akalar, dehqonlardan so'raganmidlaring, mana ushbu avtomobilimiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan egalaridan ekan. Xo'p, avtomobilimizga 12 yumshoq balonlardan qo'yilgan. Aka, bu 12mi, 13mi? 12 yumshoq shiroki balonlardan qo'yib qo'yibdi, chang kalfaylari bor. Xo'p, avtomobilimiz bakovoylardan qo'shimchalarigacha bor ekan. Xo'p, salon qismlarimiz, o'xo chiroyli linolumlardan qilingan. Kobrilari bor. Sidinalarimiz chexolsiz, salafallar bilan turibdi. 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Magnitofon o'rnida yurgani 53 ming km yurdi xolos. Mana tarbiyada qismlarimiz akalar va yonchoq qismlari. Gazdan qilingan 65 talik temir o'z o'rnida. Mana bu ortadan ko'rinishi. Egalardan bo'lgan mashina shunday ko'rinadi, mana tilakilinkalarigacha bor. Bu yondan ko'rish. Akamizdan hozir buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Toza kraska. Kraskalari toza, xudo xolasa bexavotir tekshirib olinavera. Motor korobkalarichi? Mosta ham ovozi yo'qmi? Aka, narxi qancha buni? 7200. Aka, xudo xolasa realni xaridorlar bilan 6.5 atrofida gaplashib o'ramiz. Naqiga? Chi tevroqdami aka? Variantda iloji bormi yo'qmi? Faqat naqiga. Telefon raqamlaringiz? 99 lik kodi bilan 055 44 90 4 raqamiga telefon qilib akalarimizdan batafsil ma'lumotini olasiz, egalaridan so'ragan akalarimiz. Hop, qadrdonlar, mana boshladik. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomobilimiz, mana rangi oppog'idan. Aka, kraskalari qanaqa buni? Kraskasi toza. Top toza, xudo xolasa bexavotir. Avtomobilimiz balonlari 12 balonlarda turibdi, zavodskiy holatlari yaxshi holatda. Mana salon qismlarimiz, linolumlar qilib qo'yilgan, kobrilari bor. Sidinalarimizga chexollar kiydirib qo'yilibdi hammasiga. Barlari bor, magnitofonlari ham o'rnida. Pioner magnitofondan ekan. Yurgani 243 ming km yurgan tarpeda qismlarimiz avtomobilimizda. Va oldi holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Hop, gazlar qilingan 65 talik o'z o'rnida mana bu. Ortidan ko'rinishi ushbu avtomobilimizni. Hop, akalar egalari bergan ruxsat berganlarni barchasini sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Hop, taylari shunga qilib qo'yilibdi. Yonchoq qismlari mana. Holatlarini ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. Mana bu yondan ko'rinishi. Akamizdan endi buni batafsil ma'lumotini olamiz. Aka, kraskalari toza, motor korobkalari qanaqa? Motorlarni zo'r, motorlarni zavodlarni remont qildirib qo'yilgan, yog' yemaydi, toza, hadovoyli qilingan. Mosta ham ovozi bormi yo'qmi? Ovozi yo'q, xudo xolisa bexavotir aka. O'zimizniki, mana shu Rossiyachilarga salom. Aha. Rossiyachiman, kelib olib minib shunaqa qilaman. Endi bunaqangi bizdagi tirikchilik, oldi sotdi emas, o'zimizni olamiz, o'zimizni mashina. Xo'p bo'ladi, aka, endi buni chustu mashinasi. Aka, narxi qancha buni? Narxini 6000 gapdan kelishtirib beraman. 6000 kam bir, ha, xudo xolasa. Gaz ustanovkalar hech qanaqa kamchiligi yo'q. Xo'p bo'ladi. Buni qilib qo'yilgan, shuni oladi, faqat gazni bosib minish kerak. Aka, xudosi realni xaridorlar bilan naqiga shtiriga. 5-tinchi tevaroqda gaplashaveramizmi, naqiga? Telefon qilishsin. Xo'p bo'ladi. Aka, variantda ham ilojini qilib berasizmi, bir 4000 puli bolalarga? 3-4 oyga, kelishini o'ra. Telefon raqamlaringiz? 99 lik kodi bilan 060 4092 raqamiga telefon qilib, mana akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Variantga ham qilib beraman deya, xudo xolasa naqiga yo'liga qilib beraman deb o'tilyapti. Biz davom etamiz, o'tkizmasdan ko'rib boraverasizlar. Har turidan olib boryapmiz, xudo xolasa egalari ruxsat berganlarni. Avtomobilimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangini, hop, Lexusni mana emblemalardan yopishtirib qo'yilibdi. 12 balonlardan qo'yilgan yumshoqlardan holatlari ham o'rtacha holatda, bakovoylarda qo'shimchalarigacha bor. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz buni mana. Avtomobilimiz salon qismlari 2009 yilda ishlab chiqarilgan, linolum qilingan kobrilarigacha bor. Malibu burchaklaridan qo'yib qo'yilibdi, barlari bor. Mo tevani qarang, atmosferani qarang. Konkret qilib qo'yilibdi. Sidinalarimizga chiroyli chexollardan kiydirilgan, pioner magnitofonlar qo'yib qo'yilibdi. Yurgan kilometr 273 ming km yurgan tarpeda qismlarimiz bilan mana ko'rib o'tasiz.
ayak koyup çıkışlar geçe bu. 65'ler temir gaz balonumuz tam o zorunda. Mena bu altıdan görünüşü şu avtomobilimizin. Devede şahları geldiğinde kadar bir bizeler bir koyulup. Orkası bir kirakken açık görsetemiz desek. Mena bu yoldan görünüşleri. Ege tayholatları hem yakışı mı? Bu da orası bir hatıra kiraskeler kanaka. 20% kiraskesi var. Kogun cahaya radını yok da orası bir hatıra. Motorları da ki açılgen mi bunu? Motor kılıngen mi? Motorda rastlıkları yok. Mustafa ağzı kanaka ki? Yok. Cime? Narx qancha buni? 5200 dollar kam bor. Aga xudo xolisa real haddorlarni 4.5 da atrofida gapishtiramizmi shtirigi? 4.5 tevaroq. Tevaroqda aga. Xo'p aga, telefon raqamlaringiz? 216 88 216 62 62 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Mana oldindan yana bir bora ko'rsataman. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimiz. Aytamiz Damas birish qovozlari ushbu avtomobilimiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Mana shu ko'k rangida ekan. Endi bunday olib qaraganda, unak kimshan balonlardan qo'yilgan holatlari ham o'rtacha holatda. Mashinani olgandan keyin balonga rasvoti yo'q. Hop, chayan kalpaklar kiydirib qo'yilibdi. Mana baka o'ylariga qo'shimchalaridan ham qo'yilgan. Aka, mashina o'zlaringizdanmi? Egalaridan ekan mana. Lilon qo'yilgan ko'prigi yo'q, sidinalarimizga chiroyli chexollardan kiydirilibdi. Orqada pardalari bor, barlari ham bor. Magnitofonlarimiz o'z o'rnida mana, yangi magnitofonlardan qo'yib qo'yilibdi. Aka, yurgani 722 mingmi? Yo'q, yo'q, bag'ida. Yo'q, buni bag'ida ham, ha, 672 ming aka. 672 ming kilometr yuribdi. Xo'p, bola, TV'da barigacha bor ekan buni. Ehey, qani buni bar qanaqa ekan? A Pioner Pioner ekan kalonkalari. Tarbedalar ustiga mana chiroyli chexollardan qo'yilgan. Aka, gaz roylari o'tmaganmi? Gaz roylari o'tmagan. Mana temir 65 tallik qora gaz balonlari qo'yib qo'yilibdi. Mana bu ortidan ko'rinishlari. Mana orqalari ochilsa ko'rsatib o'tamiz. Qizil deysizmi? Bu taraf qoraga o'xshadi-yu. 97-yil gaz baloni. Avtomobilimizning taqsimlarini ko'ringlar. O'zlaring bahosini beringlar. Maqtayapsan deb o'tmanglar. Mana yon choy qismlari hali buzilmagan daji. Mana salonni orqadan ko'rsatib o'taman. Mana gaz balonimiz oq qizil ekan. Men qora deb qo'yibman. Aka, buni mayo tonirovka qilib qo'yilganmi? Kraskasi qanaqa? Aka, bir qator asfalt bo'lganmi bu? Old orqasi butun. Chaltagi yo'q, xo'p bo'ladi. Motorlari aka ochilgan, qachon qilingan motor? Motor egasi biladi. Egasi biladi. Atak rasxodlari yo'q. Xudo xolasa. Mosta ham ovozi yo'qmi aka? Zadli mos karobka zo'r, pechat umuman ovozi. Xo'p bo'ladi, zigzaglari ham butun. Pechat, bitta suv arkasi yo'q. Xo'p bo'ladi. Aka, endi buni narxini qancha deyapsiz? Narxini 4000 deyamiz, kelishamiz. 4000 dollar aka, jiddi emasmi? Sizlar yo'l qo'yib beraveramizmi? Xo'p bo'ladi. Aka, xudosi realni xaridorlar bilan 3-tichcha tevaroqni gaplashaveramizmi? Naqiga? Chiyarmi tevaroqdanmi? Xo'p bo'ladi. Aka, hech bo'lmasa 2000 pulli bolalarga bir 2 oyga yo'l qo'yib bering, hech bo'lmasa. 1 oy 2 oyga yo'l qo'ying. Kelishimni o'radi. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 90 60 41 13 13 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Damas birish qovozlari. Davom etamiz akalar. Mana ushbu avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, rangi oppoqdan. Avtomobilimizning 4 ta balon holatlari unak kimshan balonlardan qo'yilgan o'rtacha holatda. Xudo xolasa olgandan keyin balonga rasvot qilinmaydi. Mana salon qismlarimiz. Lilon qo'yilibdi, ko'priklarigacha bor. Oldilari mijiqlanmagan. Xo'p, kraskasi yo'q, yaxshi holatda turibdi. Sidinalarimiz chexol kiydirilgan. Yurgan kilometrimiz 147 ming yurgan. Magnitofonlari o'rnida. Mana torpeda qismlarimiz. Mana salonning orqa holatlarini ham ko'rsatib o'taman. Hop, gazlar qilingan 65 tallik temir o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi. Aka, nomerimizga davernis ketaveramikan? Hop, tay qismlarini ko'rib o'tamiz mana. Shunga qilib qo'yilibdi taylarini. Mana bu tarafini ham ko'rib o'tamiz. Yon choy qismlarimiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Toza, xolos. Xudo xolosa behotir tekshirtirib olinmi uradi? Motor korobkalari qanaqa? Motor qilingan. Aha. Korobka muslari zo'r. Muslami ovozi yo'q, behavotir. Endi aka, buni narxi qancha? 6400 deyapti, jim o'tib beraman. 6400 kami bor. Kami bor. Xudo xolosa realni xaridorlarga beshga yo'q qilib berasizmi? Yo'q. Yo'q. Oldidan chichib berasiz bunaqaga. Aka, kraskasini toza deyapsiz. Toza. Xudo xolosa ustasini olib kelib tekshirtiradigan bo'lsa, tovoladigan bo'lsa, uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi-a? Kelishilgan narxdan 200 dollarni bera olasizmi? Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 99 lik kodi bilan 391 45 85 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Mana xuddi savdosi ham pishib qoldi shu avtomobilimizni.
Tamız davom etamiz akalar, o'tkizmasini ko'rib boraverasiz. Ushbu avtomobilimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan oporangidan. Aka, mashinamizda hujjatlar shu yerda bitaveradimi? Shu yerda bitadi. Xo'p, bo'ladi. Tayyor deb o'tilyapti. O'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan, holatlari o'rtacha holatda. Xudo xolasa hali xizmatingizni qiladi. Mana salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Ha, yeshiklari shunkami debman. Oldilari mijg'lanmagan, yaxshi holatda turibdi. Mana torpeda qismlarimiz, magnitofonlari bor, yurgani 61 ming kilometr yurgan. Aka, yurgani o'zinikimi? 61 ming kilometr yuribdi. Mana sidinalarimizga dars chexol kiydirilmagan. Tevalarga chiroyli qilib materiallarni tortib qo'yilibdi. Orqalarda, oynalarda, pardalarigacha bor. Gaz qilinganmi chiqib? Ha, 65 tali temir gaz balonimiz bor ekan. Mana bu ortidan ko'rinishi, tay qismlarini ko'rib o'tamiz. 61 ming kilometr yurgan, orqasi ochilmadi. Xo'p bo'ladi. Mana bu yondan ko'rinishlari. Akamizdan bir tafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskasi emas, orqa eshigida ozgina bor. Mana shu orqa eshikda xolosmi, qolgan joy rodnoymi? Ha, mana yerlardami aka? Xo'p bo'ladi. Motorlari qanaqa? Motori yaxshi. Motori yaxshi. Korobka zadniy mo'zlarga ham javob, xudo xolisa, bexavotir aka. 2017. Xo'p bo'ladi. Aka, realni xaridorlar bilan endi qanchani atrofda gaplashamiz? 61 deyapti. 61. Xudo xolisa, tushib ham berasiz aka? Aka, bir 4000 pulli bolalarga 3000, 3500 variant qilib berasizmi? Variant ham qilib beringlar 5-6 oyga. Kami? Xo'p bo'ladi. Aka, telefon raqamlaringiz? 939 07 75 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Daji variantga ham iloji bor deb o'tilyapti. Avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana bu ham rangi oppog'idan. Avtomobilimizni olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Undan keyin o'sha balonlar qo'yib qo'yilgan. Yaxshi holatda turibdi mana. Salon qismlarimiz, lilonim qilingan kobrilari ham o'rnida. Oldilari mijg'lanmagan, kraskasi yo'q. Sidinalarimizga chexol kiydirilibdi barchasiga mana. Hop, magnitofoni bor, o'rnida turibdi. Mana yangi yangi chiqqanlardan qo'yib qo'yilibdi. Yurgani 109 ming mana tevalarga. Hop, nima deydi? Chiroylik ko'klam qilib, budelar ekib qo'yilibdi. 65 tali temir gaz balonimiz o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishlari. Nomeriga ham bir so'rab ko'ramizdir, generalni davennislarni. Tay qismlarimiz avtomobilimizda. 2014-yil, yaxshi holatda turibdi. Mana. Mana bu yondan ko'rinishi. Akamizdan hozir buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q, bexavotir. Bo'lsam. Ularni bitta qo'y. Bitta qo'y. Xo'p bo'ladi. Motor ko'rib kelar qanaqa? Musta ham ovozi yo'q. Narxi qancha? 7000 dollar kami bor. Xudo xolasa, realni xaridorlar bilan 6.5 cha tevasi gaplasha olamizmi? Gaplashimni o'radi. Variant qilib bermaysizmi? Faqat naqqa, xo'p bo'ladi. Ha, bo'lmasa naqqa bo'lsa 6.5 pastiga ham qo'yib berarsiz. Kelishimni o'radi. Telefon raqamlaringiz? 94 lik kodi bilan 907 4106 raqamiga telefon qilaman. Amakimizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Bir qo'l minilgan deb o'tilyapti avtomobilimiz. Xo'p, davom etamiz. Damas xovozlari mana ushbu avtomobilimiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan maloshni svetda ekan. Avtomobilimizning oldilarini ko'tarib qo'yilgan, unak yumshoq balonlardan qo'yilgan. Holatlari o'rtacha holatda, xudo xolasa hali xizmatingizni qiladi. Alishtirgan taqdiringizda ham yangisiga 3-400 ming bersangiz, yangi balon qo'yib beradi. Oldilari yaxshi holatda, lilonim qilib qo'yilibdi, yangi. Torpeda qismlarimiz mana, magnitofon o'rnida, yurgan kilometri 415 ming kilometr yurgan. Sidinalarimiz chexollari yo'q, avtolafan qadalgan. Gaz balonlarimiz o'rnida 65 talik. Mana bu ortidan ko'rinishi. Ay qismlarini ko'ringlarchi, 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Endi mana tay qismlari. Hop, mana. Bu yonchoq qismlarimiz. Akamizdan endi batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, kraskalari bir 15% bor, ha? Motor korobkalari jimmi aka? Musta ham ovozi yo'q. Jitcha bor. Narxi qancha aka buni? Aka, narxi qancha? 4700 kam. 4700 kam bor. Aka, realni xaridorlar bilan narxi 4 atrofida gaplashaveramizmi? Bitta tevaroqdami? Telefon raqamlaringiz? 520 597 0096 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Komentamiz, bu avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, bunisi oppoq rangida. Lexus tembelemalardan qo'yilgan. Aka, nomerimizga davernis bera olasizmi? 12 balonlardan qo'yib qo'yilibdi, chang kalfaylari bor.
Hop, mana salon qismlarimiz, linolumlari o'rnida, oldilari ham jig'lanmagan, yaxshi holatda turibdi, kiraskaga tekizilmagan. 2012-yil deb o'tilyapti. 351 ming yurgan magnitofonlari o'rnida. Sidinalarimiz holatlari ham yaxshi, Lacetti barlardan qo'yib qo'yilgan. Tevasiga chiroyli mana qora materiallardan tortib qo'yilibdi. Hop, gazlarimiz bor 65 talik o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi, taqsimlarini ham ko'rib o'tamiz albatta. Tayyor qismlarimiz 2012-yil o'zlarini ko'rib bahosini beraverasiz. Mana bu yonchoq qismlarimiz, choklari ham buzilmagan hali. Aka, aka buni kraskalari qanaqa? Bitta kapalaydi. Qolgan joyi radnoy. Donasi ben hozir tekshirib olaman ora. Motor korobkalari qanaqa? Zo'r. Mustang ovozi yo'qmi? 1 gram ovozi. Behozir. Narx qancha aka? 5.5 ming. Ozgina ekan. Aka realni xaridorlar bilan naqaga bittada? 5 ta atrofida gaplashalimizmi? 5 ta tepada gaplashamiz. Shu tevaroqmi? Telefon raqamlaringiz? 94. 94lik kodi bilan 501 3205 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Komentamizdakilar ushbu avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangidan. Xo'p, avtomobilimiz balonlari o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan o'rtacha holatda, xudo xolasa hali xizmatingizni qiladi. Mana salon qismlarimiz lilolon qo'yilibdi, kovrilargacha tashab qo'yilgan. Oldilari mijg'lanmagan, kraskaga tegmagan yaxshi holatda. Mana tarpeda qismlarimiz, magnitofonlari o'rnida, yurgani 205 ming km yuribdi. Sidinalarimiz zavodskiy holatda, hali chexol kiydirilmagan. Tomlariga ham materiallar tortilmayapti. Gaz qilingan 65 talik o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi. Tayyor qismlarini ham ko'rib o'tamiz albatta. 2015-yil. Taylarni shunga qilib qo'yilibdi avtomobilimizni. Yonchoq qismlari ham buzilmagan. Hop, akamizdan batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aya qo'yib chiqishlarigacha bor. Aka, buni kraskalari qanaqa? Qayerdagi? Ha, shu kapalak bilan mana ozgina o'tganmi? Qolgan joyi radnoy, xudosi bexavotir. Motor korobkalari qanaqa aka? Motorlari yaxshi. Yo'q, ochib ko'rmadim. Nimachi, mustach ovozi yo'qmi? Yo'q, mustach ovozi. Aka, narxi qancha endi buni? 6000 chekan bor. Aka, realni xaridorlar bilan narxiga 5 ta jich atrofida gaplashaveramizmi? Yo'q. Tevaroqdami anchaga? Telefon raqamlaringiz? 99. 99lik kodi bilan 901 2758 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka, bir 3.5 ming, 4 ming pulli bolalarga variant qilib bera olasizmi? Kelisha olmaymiz, faqat narxga. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringizni bersin. Biz davom etamiz akalar. Mana ushbu avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, buni shu maloshni svetida. Avtomobilimizga o'nak yumshoq balonlardan qo'yilgan, holat o'rtacha holatda. Mana bakovoylarimizga qo'shimcha dava bishinlari ham bor ekan. Salon qismlarimiz lilolim qilingan, kovrilar ham o'z o'rnida, oldilari mijg'lanmagan, alishmagan yaxshi holatda. Kraska ham qo'yilmayapti. Sidinalarimizga chexol kiydirilgan orqalari bilan, tevaga barlardan tortilib, materiallardan tortilgan. Magnitofonlarimiz bluetoothlik. Xo'p, yurgani 445 ming km yurgan mana tarpeda qismlarimiz. Eshiklari ham yaxshi, garovkalari. 65 tali temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi 2014. Tayyor qismlarini ko'rib o'tamiz endi buni. Xo'p, tayyor holatlari mana shunga qilib qo'yilibdi. Choklari ham buzilmagan, yaxshi holat turibdi. Mana orqalarida, xo'p, Kenworth kolonkalarigacha bor ekan. Mana bu yondan ko'rinishi. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskalari Edberdda kraskasi bor. Edberdda kraskasi bor, qolgan joyi radnoy, xudo xolasa. Oldarqasi butun. Oldarqasi butun. Motor korobkalari qanaqa? Jim. Mustang ovozi yo'q. Narxi qancha? 5.5 ming kam bor. Aka, realni xaridorlar bilan 5 tagacha yo'l qo'yib berasizmi pastiga? 5 dan pastiga yo'q. Yo'qmi aka? Telefon raqamlaringiz? 99. 99lik 859 1192 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Ushbu Damas avtomobilimiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan, mana rangi oppoqdan ekan. Avtomobilimizni bitta joyi, mana shu nuqson joyi, mana shu kapalagida, qolgan joyi xudo xolasa bexavotir radnoy deb o'tilyapti. Yangi 4 ta balon qo'yilgan. Aka, bu o'nak yumshoq balonlardan a? Xo'p, o'nak shiroki balonlardan qo'yib qo'yilibdi. Mana chiroyli. Xo'p, kalpalarda ham kiydirilgan. Sidinalarimizga mana chexol kiydirilmayapti hali. Lacetti barlardan qo'yib qo'yilgan. Nilonumlari o'rnida, ko'prigi yo'q. Oldilari ham yaxshi holatda mijg'lanmagan. Mana tarpeda qismlarimiz, magnitofonlari o'rnida, yurgani 107 ming km yurgan. Xo'p, mana salonning orqa holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Akamiz mashina o'zimizniki deb o'tilyapti. 65 tali temir gaz balonimiz ham o'z o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi. Dehqonchilik deb o'tilyapti-yu.
Qay qismlarini ko'rib o'tamiz. 2016-yil taylari shunga bo'lgan. Yon choy qismlari ham buzilmagan, yaxshi holatda turibdi, xudo xolisi, bexavotir. Mana bu yondan ko'rinishlari. Hozir akamizdan endi buni batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Hop, mana bu yana bir to'la oldidan ko'rsatib qo'yay. Akamiz kelguncha. Aka buni xudo xolasa o'sha kapalagidan qolgan joyda kraskasi yo'q. Endagi radno ya bexotir tekshirtirmoqni o'radi. Motor korobkalari qanaqa? Motor korobkalari jim. Mustaym ovozi yo'qmi? 100 bo'lganini deyaman. Xo'p bo'ladi. Aka endi buni narxi qancha? 6800 so'rayapti, chefga tushib beramiz. 6800 dollar kami bor. Xo'p bo'ladi. Aka xudo xolasa realni xaridorlarning oltin atroflarida gaplashaveramizmi? Oltin ustida. Jetevarog'ida. Xo'p bo'ladi. Aka variant qilib bermaysizmi bir 4000 pullik bolalarga? Yo'q. Faqat narxga. Telefon raqamlaringiz? 94. 94lik kodi bilan? 93lik. Ha, 93lik kodi bilan? 403. 403. 5751. 5751 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Xo'p, davom etamiz. Damazis xovozlari mana ushbu avtomobilimiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan, maloshni svetda ekan. Avtomobilimizning oldilarini ko'tarib qo'yilgan, unak yumshoq bulonlardan qo'yilgan. Holatlari o'rtacha holatda, xudo xolasa hali xizmatingizni qiladi. Alishtirgan taqdiringizda ham yangisiga 3-400 ming bersangiz, yangi balon qo'yib bera. Oldilari yaxshi holatda, linolni qo'yib berdi, yangi. Tarpeyda qismlarimiz mana. O'p, magnitofonni o'rnida yurgan kilometri 415 ming kilometr yurgan. Sidinalarimiz chexollari yo'q. O'p, sallafan qadalgan. Gaz balonlarimiz o'rnida 65 talik. Mana bu ortidan ko'rinishi. Ay qismlarini ko'ringlarchi, 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Endi mana tay qismlari. Hop, mana. Bu yon choy qismlarimiz. Akamizdan endi batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, kraskalari bir 15% bor, ha? Motor korobkalari jimmi, aka? Ha, Mustaym ovozi yo'q. Jitcha bor. Narx qancha, aka, buni? Aka, narx qancha? 4700 ga. 4700 ga ham bor. Aka, realni xaridorlar bilan narxi to'rda atrofida gaplashaveramizmi? Chet evaroqdami? Telefon raqamlaringiz? 520 596. 597 520 00 96 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Komentamiz, bu avtomobilimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, bunisi oppoq rangida, Lexus emblemalaridan qo'yilgan. Aka, nomerimizga davernis bera olasizmi? Unakki balonlardan qo'yib qo'yilibdi, chang kalfaylari bor. Xo'p, mana salon qismlarimiz, linolumlari o'rnida, oldilari ham jig'lanmagan, yaxshi holatda turibdi, kraska tekizilmagan. 2012-yil deb o'tilyapti. 351 ming yurgan magnitofonlari o'rnida. Sidinalarimiz holatlari ham yaxshi, Lacetti ballardan qo'yib qo'yilgan. Tevasiga chiroyli mana qora materiallardan tortib qo'yilibdi. Xo'p, gazlarimiz bor 65 talik o'rnida. Mana bu ortidan ko'rinishi, tay qismlarini ham ko'rib o'tamiz albatta. Tay qismlarimiz 2012-yil o'zlarini ko'rib bahosini beraverasiz. Mana bu yon choy qismlarimiz. Choklari ham buzilmagan hali. Aka, aka, buni kraskalari qanaqa? Bitta kapalaydi. Qolgan joyi radno. Xudosi ben hozir tekshirib olaman ora. Motor korobkalari qanaqa? Zo'r. Mustaym ovozi yo'qmi? 1 gram ovozi. Behozir. Narx qancha, aka? 5.5 ming. Ozgina ekan. Aka, realni xaridorlar bilan naqaga bittada? 5 ta atrofida gaplashamizmi? 5 ta tepada gaplashamiz. Chet evaroqmi? Telefon raqamlaringiz? 94. 94lik kodi bilan? 501. 501. 3205. 3205 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz.